Assalomu alaykum, Instagram olami, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Shu desanglar, man ertalabdan, ertalab ham necha, shu 11dan oshxonaga yig'yotibman. Сортировка qiladigan narsalarim ko'payib ketibdi. Bir dunyo мусор. Мусор, мусор, мусор. Сортировка qilyapman. Eski tuski narsalarni chiqarib etdim. Hali посуда ga borib narsalar olishim kerakligi hech yetib borolmayapman. Yes, baby, bunaqa plastmas, mlastmas, shilastmaslar hammasini chiqarib ko'ramiz nima qilishi. Ber, qo'lingga sochini ochib beraman senga. Pechenye yeb yuribdi. Ber. Sochu, mochu, hamma narsalar har qancha o'zgartirib turasizlar. Maniki million yil bo'libdi o'zgartirmaganim. Yangi olinavergan, eski tashalmagan. Tushunasizmi? Agar hozir bir burchaga video qo'yib olganimda, lekin shunaqa zo'r kontent chiqardim. Lekin man erinaman u qizlar. Man qo'yib. Man erinaman, erinchoqman man. O'shanga zo'r kontent bo'lmaydi endi.